juda judayam ko'plab davlatlar pozitsiyasini o'zgardi jumladan xitoy ham xo'sh xitoyning g'azodagi inqirozga qandaydir ta'sir <the> etish <future> vositasi bormi yoki ta'sir eta oladimi islomofobiya degan so'zni yaxshi ishlatdingiz muhim narsa <in the future> borki xitoy bu muammoni hal qila olmaydi bir o'zi bitta kishimga qo'shimcha qilsam mayli bu pozitsiyalar g'oyalar va geomafkuraviy bir qarashlar kurashi deyishimiz mumkin ya'ni xitoy <the> qaysi fokusdan <future> qarashi kerak bu masalaga ukrainaga vaqtincha to'xtatib turamiz lekin isroilga kechiktirmasdan yordam beramiz xitoyning manfaatlari shundan iboratki bir tomondan arab dunyosini musulmon dunyosini o'zi tomoniga ohista og'dirish kerak va bu jarayonda isroilga qarshi dushman davlat sifatida ko'rinmasligi kerak ertami kechmi ya'ni -e falastinga -ke davlat maqomi berilishi hokimiyatda modi partiyasi bu o'ta millatchi ya'ni ultra o'ng partiya xristian davlati bo'lib turib armaniston uni qo'llab quvvatlasa bu musulmon davlati isroil qo'llab quvvatlai xuddi shunga o'xshashroq mana shunga kengroq fokusda qarasak bo'ladimi assalomu alaykum g'azo inqirozi yangi dunyo tartibotining o'zagi vazifasini bajarayotgandek go'yo Dushanba kuni arab davlatlari diplomatlari pekinda BRICS a'zolari esa virtual tarzda isroilning g'azoga bosqini masalasini muhokama qilishdi xo'sh xitoy va BRICS a'zolari bu mojaroga qanday ta'sir eta oladi yoki qanday rol o'ynaydi mavzuni tahlil qilish uchun studiyamizga siyosiy tahlilchilar farhod tolipov kamoliddin rabimov va hikmatilla kazakbayevlarni taklif <imitation> etdik assalomu alaykum xush kelibsizlar yana bir bor Va alaykum assalom. g'azodagi inqiroz hali ham tugagani yo'q garchi to'rt kunlik o't otishlarini to'xtatish haqida kelishuv bo'lgan bo'lsa ham dushanba kuni arab davlatlari pekinga tashrif buyurdi va xitoy tashqi ishlar vaziri bilan aynan g'azodagi inqirozni muhokama qildi xo'sh xitoyning g'azodagi inqirozga qandaydir ta'sir etish vositasi bormi yoki ta'sir eta oladimi manimcha diplomatik darajada qandaydir hissa qo'shishi mumkin bo'lar xitoy bu masalaga bu mojaroga mojaroni hal qilinishigaku lekin butkul bu mosjaro mojaro fundamental darajada deylik endi qo'zg'almaydigan boshqa qaytarilmaydigan qilinib yechadigan darajada albatta xitoy manimcha ojiz bo'lsa kerak xitoyni hozir agar kuzatsak oxirgi yillarda ayniqsa sizpin hukmronligi davrida o'zini faolligini turlicha ko'rinishda namoyish etib kelyapti va endi buyog'iga xitoy bilan hamma hisoblashishi kerak degan fikrni hattoki yashirnmasdan ochiq oydin aytib kelyapti demak shunday ekan xitoy qaysidir mintaqadami qaysidir qit'ada qandaydir jiddiy muammo tug'ilsa yoki mojaro bo'lsa demak uni ham hamma eshitishi kerak uni fikri muhim va ayniqsa shu mojarolarga mubtalo bo'lgan kirishib ketgan <imitation> tomonlar <imitation> xuddiki xitoy bilan umidini bog'lashi kerakde xitoy endi aralashmasa hozir baribir qiyin bo'ladi xitoyning aralashuvi xitoyning vositachiligi bu yerda maqsadga muvofiq degan stereotip paydo bo'ldi hamma yoqda shunaqa fik stereotip tarqalyaptid uh, lekin uh, agarda garchi bir biz e'tirof etsak ham xitoyning mana shunday o'sayotgan rolini dunyodagi uh, obro'sini va hokazo baribir uh, konkret holatlarda uh, kонкрет keys deymizyu situatsiyalarda har bir mojaroni o'zini o'lchamlari o'zini kelib chiqishi o'zini tarixi dinamikasi bor va faqatgina xitoy mana shunday o'sib kelyapti uni obro'si oshib boryapti deyish bilan kifoyalanish manimcha noto'g'ri bo'ladi xususan mana shu falastindagi vaziyatni agarda alohida olib ko'rsak albatta uni kelib chiqishi tarixi qachondan paydo bo'lgan turlicha o'lchamlari shu jumladan hattoki diniy o'lchamni agarda hisobga olsak baribir xitoydan tashqari va hattoki xitoyni ham balki unchalik ustuvor demagan holda boshqa buyuk davlatlarning ishtiroki va ularning hissasi ularning deymizmi bu yerdagi aktiv harakati maqsadga muvofiq va usiz bo'lmasa ham kerak deb o'ylayman xususan albatta amerika qo'shma shtatlarini shuning uchun biz konkret vaziyatni ko'rarkanmiz qayerdan qachon qaysi kontekstda va qanday dinamika bilan hozir davom etyapti buni otini hattoki keng nima deymiz ma'noda adabiyotlarda ham hattoki shu studentlarga ham o'qitiladigan darsliklarda ham arab isroil mojarosi deb aytadi bu o'sha arab isroil yahudiylar yoki arab isroil mojaroning bir ko'rinishidir faqatgina falastindagi vaziyat kim qanday rol o'ynaganidan qat'iy nazar hamas boshladimi yoki isroilni qatlaon qilyaptimi qat'iy nazar bu kattagina 'shu ko'p yillar davom davom etib kelayotgan mojaroni bir ko'rinishi va shunday ekan bu mojaroda ko'p yillar davom etayotgan mojaroda amerika qo'shma shtatlarining roli doim doim ustuvor hattoki birinchi rol bo'lib kelgan qoling mana o'sha karterning xizmatlarini amerika qo'shma shtatlarining sobiq prezidentini misr bilan isroilni yarashtirgan yoki trampni yaqindagina mana yigirmanchi yilda ayrim arab davlatlari bilan isroilni yarashtirib diplomatik aloqalarni o'rnatishga hissa qo'shganligini shuning uchun demoqchimanki aqshning baribir qatnashuvi aqshning roli hissasisiz mojaro baribir butkul hal bo'lmaydi lekin hissasini xitoy ham balki boshqa hattoki nafaqat xitoy davlatlarini chaqiruvlari da'vatlari orqali ham albatta hissa bo'lishi mumkin rahmat endi bu muammoning cho'zilishi bu xitoy qandaydir bilamiz shu g'arb bilan raqobatda va g'arbni ko'proq obro'sizlantirishiga xizmat qilyapti degan ma'noda muammoni cho'zilishidan manfaatdormi yoki yaqin sharq tomondan o'tadigan hindistondan boshlab yevropaga boruvchi xitoyning bir makon bir yo'l loyihasiga raqobatdosh bo'lishi kutilayotgan o'sha yangi savdo yo'llarining yaqin kelajakda barpo bo'lishiga bo'ladigan bir to'liq sifatida ko'riladi endi ya'ni xitoy qaysi fokusdan qarash kerak bu masalaga mya bu aynan xitoy mana shu vaziyatdagi rolini ko'radigan bo'lsak barhod akani gaplariga qo'shilamiz ya'ni xitoy hech qachon bu mintaqada birinchi raqamli davlat bo'lmagan ya'ni birinchi qatorda turadigan davlat bo'lmagan chunki o'sha u tarixdan ko'radigan bo'lsak ham amerika qo'shma shtatlari va sssr va undan keyingi rossiya masalan xitoy mana shu mintaqada yaqin yillargacha qaysidir ma'noda yetakchi rol o'ynaydigan davlat bo'lmagan bitta misol keltiraman ikki ming o'n to'qqizinchi yilda xitoy birinchi marotaba yaqin sharq bo'yicha o'zini maxsus elchisini tayinlagan aynan bu voqea o'n to'qqizinchi yildabo'l yaqin o'tmishda va yana bitta narsa borki aynan o'sha arab ligasidagi davlatlarni tashqi ishlar vazirlarini aynan yigirmanchi noyabr kuni xitoyga borishdan manimcha ko'zlagan maqsadlardan biri bu xitoy mana shu muammoni hal qilib berish emas balki mana shu muammoni hal qilishda qaysidir ma'noda o'zidagi mavjud vositalardan foydalanish nazarda tutilgan ya'ni birinchi navbatda bu eron ya'ni o'sha bilamiz yigirma uchinchi yil ya'ni bahorda Uh, aynan xitoyni tashabbusi bilan saudiya arabistoni va eronni munosabatlari yaxshilandi ya'ni o'sha qaysidir ma'noda shuncha yil sovuq munosabatlar bo'lgan bo'lsa uh, shundan bir qaysidir ma'noda xitoy mana shu eron uh, orqali va shu o'zidagi mavjud vositalar orqali ikki davlatni yaqinlashtirishga harakat qildi umuman olganda aynan arab davlatlari mana shu narsadan umid qilgan bo'lishlari mumkin chunki bilamiz aynan mana shu yaqin sharqdagi aynan mojarolarda eron tomonidan qo'llab quvvatlanadigan guruhlar ha masalan u yamandagimi yoki livandagimi yoki o'sha hammasni ham ko'radigan bo'lsak aynan eron tomonidan qo'llab quvvatlanadigan guruhlar ya'ni arab davlatlari aynan mana shu narsani balki nazarda tutishgandir ya'ni xitoy eron orqali balki mana shu muammoni hal qilishda yordam berar degan masala va yana bitta muhim narsa borki xitoy bu muammoni hal qila olmaydi bir o'zi chunki bu yoqdagi asosiy o'yinchi uh, bu amerika qo'shma shtatlari yo' umuman olganda arab isroil mojarosini qay tariqa bo'lishi uh, bu birinchi navbatda aqshga bog'liq ya'ni o'sha uh, oxirgi paytlarda ko'rgan bo'lsangiz demak ikki xalq uchun ikki davlat degan g'oya mana ko'pchilik ommaviy axborot vositalari hammaga shu propaganda orqali shu narsaga tayyorlab borishyapti oldin shunaqa narsa bo'lmagan masalan ko'pchilik davlatlar shu haqida gapirmagan balki isroil tufayli balki boshqa sabablar tufayli ikki xalq uchun ikki davlat degan masalani ko'tarilmagan lekin mana shu voqealar ya'ni o'sha amerika qo'shma shtatlaridagi yirik nashrlar ham mana shu haqida tez tez gapira boshlashdi hatto amerika qo'shma shtatlarini prezidenti jo bayden ham mana shu haqida gapirdi ikki davlat kuzatildi oxirgi narsalardan ko'rishimiz mumkin voqealarni shu nuqtai nazardan balki arab davlatlari shu narsaga umid qilishgan bo'lishi mumkin ya'ni xitoyning mana shu jarayonga ta'siri eron orqali bo'lishi mumkin balki shuni nazarda tutgandir bitta kishinga qo'shimcha qilsam maylimi uzr bilasizmi mani hozir bitta fikr keldi-da, nazarimda arab davlatlarining xitoyga qilgan murojaati mana shunday xuddichi Ali murakkab muammoni yengil yo'l bilan hal qilishga ko'rib o'xshab ko'rindi chunki alternativa yo'q dek aqshga borishmaydi-ku, murojaat qilibdi. aqshdan nafratda aqshdan xafada rossiyaga borishmaydi-ku, rossiya o'zi muammo. o'zi muammoi mubtalo bo'lib sanksiyalar ostida turibdi uchinchi buyuk davlat desak agar xitoy qoldi bor umidi endi xitoy bilan degandek juda ham sodda yo'l tanlagandek bo'lib ko'rinyaptida boshqa alterativa ham yo'qdek xuddi yo farhod aka agarki xitoyning yaqin sharqdagi pozitsiyasiga e'tibor bersak masalan sovet ittifoqi qulagandan toki yaqin yigirma yil ichida isroil falastin muammosiga deyarli aralashmas edi lekin mahmud abbos shu yilning boshida masalan xitoyga pekinga e taklif qilindi va adashmasam uch kunmi to'rt kunlik tashrif yurganda ta iyun oyida ya'ni evet. hali, hali, hali hali bu, bu konflikt to'g'risida hech qanday bir xabar yoki bir qandaydir nima yo'q edi ma'lumotlar yo'q edi va o'sha paytdan boshlab xitoy o'zining zamirini ya'ni zaminini tayyorlab boshladiki geosiyosiy mantiqdan kelib chiqib agarki isroilning homiysi amerika qo'shma shtatlari bo'ladigan bo'lsa falastin otalig'ini bir vaqtlar sovet ittifoqini qo'lida bo'lgan bo'lsa endi xitoy olish kerakdir degan bir tafakkur shakllanib borayotgan edi xitoyni oldiga qo'yayotgan vazifasi bir qancha nuqtadan iborat o'zi arab isroil konflikti bu pozitsiyalar g'oyalar va geomafkuraviy bir qarashlar kurashi deyishimiz mumkin ya'ni kim kim tarafida va qanday komandalar bor va kimning pozitsiyasi qanday bo'ladi degan bir ma'noda xitoyning asosiy roli shundan iboratki u istasa kuchli spekulyant bo'lishi mumkin ya'ni musulmon dunyosidagi yoki dunyoning mana lotin amerikasida bir qancha davlatlar o'zining isroildagi elchilarini ham chaqirib oldi mana dunyodagi kayfiyatni ko'pirtirish bo'rttirish va unga ehtiros o'sha urug'ini sochish yoki vazminlikka chaqirish ham mumkin mana qarang uh, ukraina urushiga qanchalik ya'ni g'arbga qarshi urushga kirgan bo'lmasin putinning bayonotlari juda judayam vazmin ya'ni isroilga qarshi e qattiq tosh otmayapti tanqid qilyapti ohista masalan eng kuchli bayonotlar baribir turkiya prezidenti erdog'andan bo'lyapti keyingi paytda xitoyning manfaatlari shundan iboratki bir tomondan arab dunyosini musulmon dunyosini o'zi tomoniga ohista og'dirish kerak va bu jarayonda isroilga qarshi dushman davlat sifatida ko'rinmasligi kerak endi mana oktyabr oyining oxirida siiin bayonot berdiki isroil o'zini mudofaa qilish huquqiga ega degan bir bayonot berdi va bu bilan ohista isroilni himoya qildi lekin ko'p o'tmasdan o'sha qatlom yoki o'sha urush operatsiyasi jarayonida tinch aholi ko'plab o'lishda davom etgandan keyin aytdiki bu yerda urush operatsiyasi to'xtatilishi kerak va aytaylik tinch aholiga hech qanday zarar yetkazilmasligi kerak degan judayam ko'plab davlatlar pozitsiyasini o'zgardi jumladan xitoy ham va xitoyning asosiy o'zining ichki xavotirlaridan bittasi bu xitoyni o'zida bir qancha katta hududlar bor masalan ayting musulmonlar yashaydigan xitoyni o'ziga ham savol berilishi mumkin xitoy bu savollarni albatta yoqtirmaydi ya'ni xitoy ham bu yerda oppoq emas aslida va shundan kelib chiqib mana yaqinda o'tgan haftada si szinpin bilan baydenning uchrashuvlarida ichki dialog ya'ni to'rt soatlik uchrashuvlar davomida iltimos qilingan masalalardan bittasi o'sha ehtiroslarni ko'pay kop, ko'pirtirmaslik dunyodagi global siyosatdagi o'sha falastin tarafdorlariga katta bir mujda bermaslik va imkon qadar vazmun bo'lish va jumladan mana hozir hikmati aytgandek eronni imkon qadar aytaylik nazorat qilish bilvosita bir vositalar orqali rahmat uh, undan tashqari mana kuni kecha yigirma birinchi noyabr kuni briksga a'zo davlatlar onlayn sammit o'tkazdi va mm -hmm. odatda bu tashkilot iqtisodiy masalalarni muhokama qilsa lekin uh, so'nggi vaqtlarda o'sha aksil g'arb ya'ni xitoy uh, boshchiligida deyishimiz mumkin g'arbga qarshi bir jamoa shakllanayotgandek bir tahlillar ham e'lon qilinadi va aynan mana shu brik sammitida g'azo masalasi muhokama qilindi endi mm -hmm. umuman uh, briks tashkilotining g'azo inqirozda qandaydir rol o'ynashi mumkinmi yo'q mani nazarimda uh, boshida mana aytyapsiz uh, briks xuddi bir sof iqtisodiy tashkilot bo'lib shakllanib keldi uh, deb aslida manimcha siyosiy va ayniqsa siyosiy motivatsiya baribir mavjud bo'lib kelgan yashirinch bo'lsa ham shu g'oya uh, ya'ni aksil amerikacha yoki aksil g'arbcha uh, g'oyalar bilan baribir brik u yoki bu ko'rinishda yug'rilgan edi Uh, mana oling hattoki o'zini avgustdagi avgust oyidagi sammitida o'zaro uh, savdosini brex a'zolari faqatgina shu o'zini milliy valyutasida olib borish kerak degan bir g'oyani ilgari surishni oldiga tashlashdida mana shunday nimaga o'taylik uh, munosabatlarga deganda de, ko'plab kuzatuvchilar ham darrov o'zim ham shaxsan uh, g'alati bu taklif deb tashabbus deb tushundim uh, nimagaki uh, birinchidan mana shuni o'zi shu taklifni o'zi qanchalik BRICS aksil g'arbcha tashkilot ekanligini fosh etyapti ya'ni siyosiy motivatsiya baribir bu yerda bor ekan nafaqat sof iqtisodiy ikkinchidan o'shanda ham bir boshqa intervyularda ham biz mana shunaqa bir fikr bildirdikki ya'ni har bir alohida olingan BRICS a'zosini olaylik masalan xitoyni o'zini yoki hindistonni yoki janubiy amerikani afrikani ularni o'z navbatida aqsh bilan bo'layotgan savdosi qanday boryapti? ularni o'zi qanchalik aqsh dollariga ya'ni mana shu mustahkam rezerv valyutasiga muhtoj va shu valyuta bilan savdo qilyapti deb savol qo'ysak qanchalik ular o'zi shunga muhtojku axir qanday qilib bunday savol qo'yishi mumkin milliy valyutaga o'tish to'g'risida deb va hattoki mayli aqsh bilan emas o'zaro savdosida ham milliy valyutalarga qanchalik o'tish foydaliroq bo'larekan chunki qanchalik ularni milliy valyutasi kuchli dunyoda uh, va balki buni balki hal rezerv valyutasi orqali olib borgan balki ma'qulroqdir balki degan qo'shimcha savollar ham tug'ildi bu endi boshqa masalalaryu lekin mana shu yerda ham siyosiy motivatsiya bor ekanligi fosh etilyapti ko'rinib turibdida endi uh, mana qarang g'azo uh, masalasi bo'yicha bir pozitsiya bildirishga harakat qilib ko'rishdi onlayn sammitidada undan oldingi bir uh, harakatini eslab ko'raylik Uh, brix uh, onlayn yo'lda tursin hattoki ayrim afrika mamlakatlari shu jumladan brix a'zolari ham bevosita borib moskvaga borib muzokaralar olib borib ukraina masalasi bo'yicha xuddi vositachilik qilayotgandek aqsh yevropa xitoy hal qilolmayotgan masalalarni o'z tomonidan takliflar bildirib shu ukraina masalasini qanaqa qilib um, urushni tugatsa bo'ladi deb takliflar kiritishdi zelenskiyga ham qarata putinga ham qarata natija nima bo'ldi hech qanday foydasi bo'lmadi lekin o'zini xuddiki mana shunday bir faol qilib bir briks pozitsiyasini namoyish etishga intildi ya'ni u behuda harakat bo'lib chiqdi chunki ular uchun ularni deylik mana bunaqa so'z ishlatsam kompetensiyasi uchun ortiqcha muammo masala edi buni kun tartibga qo'yish shart amemas edi garchi mayli haligi don nimalari savdosi bo'yicha bog'liq bo'lsa ham ular shunga muhtoj bo'lsa ham baribir urushni tugatishga ular ojiz yoki qandaydir vositachilik qilishga shu jumladan mana endi falastin masalasida ham manimcha BRICS ojiz ular balki faqatgina har biri o'zini tomonidan bo'lsin janubiy afrika rossiya uh, uh, xitoy shu muammoga befarq emasdi qanchalik tinchlik parvar ular deb balki xususiy pozitsiyalarni bildirish uchun platforma sifatida foydalangandir e'tibor bering argentinani prezidentini aytgan gaplarini shu sammitda xitoyni aytgan gaplarini rossiya prezidentini aytgan gaplarini va romafosa janubiy afrikani bayonoti o'sha anaqasida sammiti paytidada man e'tibor berdim to'rtta agarda man hozir eslatgan bo'lsam beshtami to'rtta prezident to'rt xil fikr bildiribdi to'rt xil fikr qani yakdillik bu yerda ular hammasi har xil muammoga yoki nima deymiz pozitsiyalarni urg'uni hal il berilishi bilan harxil qo'yilishi bilan o'sha gapida urg'uni har xil qo'yilishi bilan pozitsiyalari ja yakdil emasligini ko'rsatdi va nihoyat aytmoqchi bo'lganim oxirgi deklaratsiya ham qabul qilinmadi haligi bizda doim aytamiz sammitlarda qo'shma bayonot yoki deklaratsiya qabul qilinadi odatiy holat bu yerda bo'lmadi bu ham aytib turibdiki ular bir yagona fikrga uyg'un bir pozitsiyaga balki erisha olmagandir rahmat yana bitta narsa borki ya'ni hozirgi kunda briks bu xuddi g yettiga qarama qarshi tuzilgan bir guruhga o'xshab qolganda ya'ni yoki parallel ha yoki o'sha g'arbga qarashigan ya'ni a, yana bitta uh, oxirgi paytlarda bitta so'z ko'p ishlatiladi global janub degan ya'ni mm -hmm. global janub bu o'sha g'arbga ke qarshi turish kerak mm -hmm. ya'ni g'arb qaysidir uh, masalada o'zini demak o'sha pozitsiyasini bildirdimi albatta global janub ham ikkinchi ha yana bitta qiziq holat aynan mana shu brix onlayn bo'lib o'tgan sammitida eron ham taklif qilingan ya'ni u uh, eron uh, tashkilot uh, ya'ni guruh formatni a'zosi emas lekin ha lekin shunga intilayotgan davlatlardan bittasi va ana shu vaziyatda o'sha eronni rahbari tomonidan ya'ni prezidenti tomonidan ham raisi tomonidan fikrlar bildirildi ya'ni o'sha aynan isroilga qarshi qaratilgan yoki boshqa masalalar terrorchi sifatida tan olish haqida shu masala masalalar ko'tarildi va qiziq tarafi bu pozitsiya saudiya tomonidan qo'llab quvvatlangan qiziq tarafi vaholanki aynan arab ligasi va islom hamkorlik tashkilotini o'sha qo'shma sammitidagi vaziyatda saudiya qaysidir ma'noda sal bosqinlik bilan harakat qildi ya'ni jazoir tomonidan taklif qilindi masalan isroilga nisbatan neft embargosi yoki boshqa iqtisodiy choralar blokada qilish haqida lekin saudiya qaysidir ma'noda qarshi chiqdi saudiya qarshi chiqdi degani bu arab davlatlari hammasi qarshi chiqdi degani chunki bilamiz aynan saudiya arabistonidagi pozitsiyasi qolgan arab davlatlarini ham pozitsiyasi d to'g'ri yerda birlashgan arab amirliklari ayrim holatlarda saudiyadan farqli ravishda harakat qiladi lekin ko'pincha baribir saudiya arabistoniga ham qarab turishadi va mana shu brikdai o'sha birdamlik masalasi ham borda ya'ni masalan o'sha xitoy ikki ming yigirma uchinchi yil iyunda mahmud abbosni pekinga tashrifida xitoy va falastin o'rtasida strategik sherikchilik to'g'risida shartnoma tuzilgan va shu bilan birgalikda o'shanda xitoy falastin davlatini tuzish va xuddi ayrim arab davlatlari va o'zbekiston tomonidan ham ilgari suriladigan oltmish yettinchi yilgi chegara va sharqiy quddusni poytaxt qilish masalasi shu masala ko'tarilgan lekin mana shu pozitsiya hindistonni pozitsiyasiga to'g'ri keladimi degan masala bor chunki xitoy bilan hindistonni aynan mana shu vaziyatdagi pozitsiyalari ham bir biriga to'g'ri kelmaydi masalan xitoy pozitsiyasi qisman neytralga yaqinroq bo'ladigan bo'lsa rossiyaniki sal boshqacharoq janubiy afrika esa ochiq oydin falastinni demak o'sha tarafdori aynan mana shu yigirma birinchi noyabr kuni xuddi shu sammit bo'lgan bo'lsa xuddi shu yigirma birinchi noyabr kuni elhin janubiy afrika respublikasi parlamenti aynan mana shu isroil bilan diplomatik aloqalarni hattoki uzish masalasini parlamentda ko'rib chiqishdi bundan ham ko'rishimiz mumkinki biriksni o'zida bir a, birlik yo'q qaysi ma'noda birlik yo'q ya'ni bitta yakdillik yo'q mana shu oddiy masala yuzasidan mana biz g yetti davlatlarni ko'ramizku g yetti sammitida bitta pozitsiya bo'ladi ya'ni o'sha yettita davlat bitta masalaga bitta yondashuvni taklif qiladi briksda esa aynan mana shu narsa yo'q shuning uchun ham Uh, BRICS mana shu muammoga bo'lgan uh, ya'ni muammoni hal qilishga bo'lgan harakati j yettinikichali bo'lmaydi endi bilasizmi meni nazarimda brexning ichkarisida uh, siyosiy kurash ketyapti ba'zi bir davlatlar uni faqatgina geoiqtisodiy bir tashkilot sifatida ta saqlab qolish tarafdori bo'lsa ba'zilari uni geosiyosiy bir katta platformaga loyihaga aylantirish tarafdori jumladan rossiya federatsiyasi va xitoy xalq respublikasi mana kelasi 24 to'rtinchi yilning 6 oltita davlat yana unga a'zo bo'lishi kerak ular hozir kuzatuvchi jumladan uchta yirik arab davlati bu Saudi arabistoni arab amirligi va misr demak arab respublikasi demak brikning eng katta mafkuraviy markaz davlatlari albatta bu xitoy xalq respublikasi undan keyin aytish mumkinki rossiya federatsiyasi ya'ni bu ikki davlatning asosiy yondashuvi demak amerika qo'shma shtatlarining ikkita qudrat ustuni mavjud birinchisi iqtisodiy ustun ikkinchisi uning demak ustuni va mana shu iqtisodiy qudratni bosqichma bosqich baskış, demak qo'lga olish va dunyo demak sakkiz milliardlik planetada amerika iqtisodiyotini imkon qadar t cheklab borish va tashkilot oldiga qo'ygan eng ustuvor vazifa dollar monopoliyasini yoki dollar imperiyasini qulatishga harakat buni xitoy yashirmaydi buni arab davlatlari ham bosqichma bosqich qo'llab quvvatlayapti ya'ni saudiya juda yam bu murakkab davlat aslida arab davlatlari ular amerika bilan to'g'ridan to'g'ri to'qnashish niyatida emas lekin uh, ular bugungi kunda o'zlarining o'sha savatga qo'yayotgan nimalarni tuxumni deyishimiz mumkin taqsimlab boshladi va ular rossiya va xitoy tomonga masalan og'shish uh, kuzatiladi endi mana isroil falastin mojarosida demakki arab davlatlari tabiiy ravishda işte, kollektiv g'arbdan va amerika qo'shma shtatlaridan judayam norozi va shuning uchun ular uzoq muddatli ya'ni qisqa muddatli brix biron narsa qila olmaydi na isroilga na amerika qo'shma shtatlariga lekin uzoq muddatli bir davrda brix va unga kirayotgan mana bu oltita davlatning asosiy strategik vazifasi demak amerikaning kollektiv g'arbning strategik manfaatlariga zarba berish va iqtisodiyotda o'zlarini ulushini parvarishlash va amerikaning iqtisodiy ulushini toraytirib borish maqsadi qo'yilgan rahmat farhod aka siz yuqorida to'rtta prezidentni nutqi haqida gapirdingiz bir biria uh, va lekin nutq so'zlamagan rahbar ham bor bu bo, hindiston bosh vaziri hindiston bosh vaziri va modi bundan oldinroq twitterda uh, isroil bilan birdamlikda ekanligi haqida xabar uh, bergan edi ya'ni bu yerda xitoy uh, va hmatulla aka siz ham yuqorida aytdingiz bu yerda hindiston va xitoyning pozitsiyalarini farqi haqida mana shunga kengroq fokusda qarasak bo'ladimi agarda mana shu nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak hindistonni pozitsiyasi aynan mana shu mojaro paydo bo'lgandan beri ko'pincha arab davlatlari tarafida bo'lgan lekin bitta masala ham borki hindiston agar isroilni bir ming to'qqiz yuz elliginchi yilda tan olgan bo'lsa lekin diplomatik aloqa bir ming to'qqiz yuz to'qson ikkinchi yildagina o'rnatilgan buni asosiy sabablaridan biri albatta mana shu o'sha sssr yoki boshqa sabablar hindiston bilan mana shu davlatlarni yaqinligi endi modeni davrida bitta qiziq holat yuz berganda ikki ming o'n to'rtinchi yilda hokimiyatga kelgan bo'lsa ikki ming o'n uh, beshinchi yilda birlashgan millatlar tashkilotida bitta uh, masala uh, demak ovozga qo'yilgan ya'niki aynan uh, o'sha ikki ming o'n to'rtinchi yilda g'azodagi isroil o'sha harbiy operatsiyalardagi tinch aholini halok bo'lish masalasi va shu jarayonda isroil qoralangan va hindiston birinchi marotaba isroilga qarshi chiqmagan shu jarayonda ya'ni bu shuncha yil o'tdi va a, modi kelgandan kyin bir yil o'tdi va mana shu jarayon yuz berdi endi yani buni ko'proq modini shaxsiyati bilan bog'lash mumkin chunki modi aynan gujarat shtatida gubernator bo'lib yurgan paytlarida Uh, islomiy turli xil harakatlarga qarshi kurash olib borgan va shunda qanaqadir balki fobiyaga uh, islomofobiyaga o'xshash uh, qanaqadir holat uh, bo'lib qolgan bo'lishi mumkini nazarimda ya'ni modin aynan mana shu anaqasi bilan bog'liq va yana boshqa tarafini olib qaraydigan bo'lsak hindiston bilan isroil aloqalari ham ya'ni iqtisodiy aloqalar yoki harbiy sohada hozirgi uh, kunda uh, demak isroil bilan hindiston o'rtasida uh, harbiy shartnoma bor ya'ni harbiy hamkorlik bo'yicha ya'ni bunga ko'ra Uh, isroillarga o'sha uh, o'sha havo hujumidan mudofaa aynan kuchlar uchun kerak bo'ladigan demak o'sha qurol yarog'lar va undan tashqari harbiy dronlar masalasida kelishuv bor ya'ni mana shu narsalar isroil hindistonga yetkazib berishi kerak va mana shu masaladan ham ko'rishimiz mumkinki modini va pozitsiyasi qaysidir ma'noda baribir isroilga yaqinroq va boshqa tarafdan uh, pokiston masalan falastinni qo'llab quvvatlaydigan bo'lsa bu hindiston o'z o'zidan isroil xuddi bu buerak mana bu armaniston va ozarbayjonni pozitsiyasiga o'xshaydi armaniston eron bilan yaqin bo'lgani uchun va boshqa sabablar tufayli falastinni qo'llab quvvatlasa ozarbayjon isroilni qo'llab quvvatlaydi ya'ni bu mana shu g'azodagi harakatlar qaysidir ma'noda g'oyaviy hamda ya'ni masalan buyuk o'yin yani shu masala ham bor masalan u xristian davlati bo'lib turib armaniston uni qo'llab quvvatlasa a bu musulmon davlati isroilni qo'llab quvvatladi xuddi shunga o'xshashroq ya'ni bu masala ko'proq hindistonni pozitsiyasi ham baribir mana shu holatdan kelib chiqilgan ya'ni hozir baribir kimdir qaysidir tarafda bo'lishingiz kerak siz yo isroil tarafda yoki falastin tarafda agar siz o'sha geosiyosatda o'yinchilardan biri bo'lmoqchi bo'lsangiz yo'q qo'shilaman haligi islomofobiya degan so'zni yaxshi ishlatdingiz man masalan uh, xitoyni uh, pozitsiyasi ko'proq mana shu ularni o'zida ham qanaqa voqea uh, situatsiya o'zilarda qanaqa uh, degandek musulmonga xalqiga uh, nisbatan qanday o'z o'zilarda mamlakatda munosabatda bo'lyapsizlar deb ularni o'ziga qayta qarata gapirishimiz mumkin dedikku uh, shu ma'noda ular sal bosiqroq deb aytsak hindistonda esa balki mo'dini shaxsiyatiga borib taqaladigan bu fenomen bo'lsa kerak rostdan ham islom partiyasig ham bog'liqlig shuni davrida ko'paydi ma aa islomofobiya ham emasdir islomya'ni musulmondan qo'rqish emas haytoki uni o'zini milliy haligi natsionalistik deymizku natsionalistik dunyoqarashdan kelib chiqqan ya'ni bu xuddiki musulmonlardan ham hech kimdan ham qo'rqish emas aynan o'zini shu baharatiya degan sha bekor nomini ham o'zgartirmadiu davlatini natsionalistik yondashuvi bo'lganda aksin islomofobiyaga yug'irilgan emas xitoyga o'xshab masalan yoki ehtiyotkorona bu yerda ehtiyotkorona ham yo'qda man to'g'ridan to'g'ri o qo'rqmasdan qo'llab quvvatlashim mumkin deb gapirganligi endi bilmadim biza o'tgan safar ham gaplashganimizda bitta bir taxmin bor edi bilmadim qanchalik bu keyingi voqealar so qanday bilmadiku bizda taxmin bor ediku o'sha haligi buyuk yett yigirmatalikni sammiti hindistonda bo'lganda masalan siziin kelmaganligida o'shada aynan ilk bor hindiston tomonidan yangi loyiha xuddiki bir kamar bir makon deganda nimaga muqobil variant sifatida aynan isroil orqali o'tishi yo'li hindistonni tashabbusi bo'lganligi uchun ham balki shu ma'noda ular ko'proq isroilga yon bosayotganmikin deb ham taxmin qildik shu orqali shu tufayli xitoy rahbari xuddi bir ranjiganday bo'lib hattoki bosh rahbarni ham yubormay o'zini shu bosh vazirni yubordimi degandek shunday taxminlar ham qildiku balki mana shunaqa spekulativ gaplarni ko'paytiraversak har xil qiziq zo'r nimalar ham chiqadi rostdan ham dunyo buni ketdan xulosa qilishimiz mumkin jiddiy bo'lingan jiddiy bo'lingan bo'lib xuddi qandaydir bir jiddiy chuqur o'ylangan emas mani raqibim bu tomonni olgan bo'lsa man tabiiyki boshqa tomonni olishim kerak degandek bir o'yin ketayotgan bo'lyaptida mana shu armaniston ozarbayjon misolida bo'ladimi xitoy hindiston vazrd misolida hindiston pokiston misolida bo'ladimi va hokazo mana ko'plab kuzatuvchilar tohlichilar aytyapti aynan hozir mana shu yaqin sharq portlagani qanchalik qo'l keldi rossiyaga debde mana mana shunaqa spekulyativ fikrlar bilan aytishimiz mumkin sezila boshladimi jahon tartiboti keskin dars ketdi unga va yangicha shakllanishi kerak ho'p endi bilasizmi ga a'zo davlatlar ichida eng isroil isroilparast yoki isroilga yaqin bo'lgan davlat haqiqatda hindiston hindistonni mana yuqorida hikmatilla aka aytdi sovet ittifoqi davrida hindiston bu sovet ittifoqi bilan ittifoqchi bo'lgan sotsialistik lagerning ittifoqchisi bo'lgan va shuning uchun falastin tarafida bo'lgan davlat edi to'qson ikkinchi yildan boshlab bu davlatning isroilga munosabati o'zgardi va bugun hokimiyatda modi partiyasi bu o'ta millatchi ya'ni ultra o'ng partiya va ular uchun ichki siyosatdagi eng katta dushman bu musulmonlar buni yashirish kerak emas ya'ni Narindra modi hokimiyatga kelgandan beri masjidlarni yopish hattoki boburuylar merosini imkon qadar yo'qotish va mana bu siyosiy kompaniya va yettinchi oktyabrda o'sha g'azo sektorida demak ziddiyat boshlangandan keyin judayam ko'plab hindistonlik judayam taniqli bo'lgan narindramodiga yaqin bo'lgan uning partiya tarafdorlari ko'plab siyosatchilar aytdiki butun biz qilishimiz kerak bo'lgan ishni bitta isroilning o'zi qilyapti ya'ni islom va musulmonlar bilan kurashyapti va shuning uchun biz isroil tarafdamiz deyildi modi ham bir necha marta bayonot berdi isroilning o'zini demak isroil terrorizm bilan ekstremizm bilan kurashyapti degan ma'nodagi bayonotlar bo'ldi lekin ko'p o'tmasdan ikki uch hafta o'tgandan keyin hindiston bosh vaziri narindra modi vaziyatni muvozanatga soldi va keyingi paytda masalan o'sha falastin xalqiga davlatiga beriladigan fond ya'ni besh million dollarlik fondlar haqida ham gap so'zlar bo'lyapti endi yuqorida mana hikmatilla aka bitta nuqtaga e'tibor qaratdi hindiston birinchi o'rinda eng katta qurol assahani birinchi va ikkinchi o'rinda amerika qo'shma shtatlari va rossiyadan sotib olinadi demak qurol asaha sotib olishda uchinchi o'rinda isroil turadi hindiston uchun ya'ni judayam ko'p o'sha harbiy texnologiyalarni harbiy demak qurol assahalarni hindiston isroildan sotib oladi va ularni bitta narsa birlashtiradi musulmon o'sha arab musulmon sivilizatsiyasini tiyib turish vazifasi global vazifasi e, demak hindiston bu ichkarida de, demak yuqorida aytib o'tilgandek briksda bu tashkilotni imkon qadar iqtisodiy formatda ushlab turish tarafdori va uni amerikaga yoki isroilga qarshi bir geosiyosiy platformaga geomafkuraviy platformaga aylanishga imkoniyat bermaydigan davlat rahmat sammit so'ngida umuman balki butun dunyo ham o'rganib qoldi aynan mana shu mavzuda davlatlar uchrashadi sammit o'tkazadi va, va oxirida qoralaydi o't otishni to'xtatishni so'raydi va e, endi bu brex sammitini so'ngida ham xuddi shunday bo'ldi yakuniy bayonot qabul qilinmagan bo'lsada lekin xuddi shunday davlat rahbarlari shuni so'rashdi işte, eron rahbari e, isroilni terrorchi davlat sifatida tan olish tan olinsin deb so'radi xo'p shunday ekan endi voqealar rivoji qanday shakllanadi umuman mavzu yuzasidan qisqacha xulosalaringiz haligi amerikaliklar buni bir million dollarlik savol deb aytishadi qani endi biza shuni voqealar qanday soladi deb bashorat qila olsak qanday tugaydi deb judayam qiyin savol aslida o'zim uchun ham <muchas> agarda brik bilan bog'laydigan bo'lsak bu savolni manda unchalik optimizm yo'q brikni hissasi briki da'vatlari qanday rol o'ynarkan deb ochishni to'xtatishga tinchlikka da'vat qilayotgan davlat qolmagan ham dunyoda o'zbekiston ham mana boshqa davlatlar ham hammamiz albatta shuni tarafdorimiz davlatlar shunga davat qilyapti urushni davom ettireyl degan davlat yo'q yo'qu dunyoda ya'ni bu hech qandaydir bir velosipedni etish emas davat qilish tinchlikka o't ocishni to'xtatishga lekin brixga bog'lagan holda man aytyaman unchalik ko'p optimizm brix bilan bog'lamayman ko'proq albatta buyuk davlatlarni nimasi bo'ladi deb aytyapman man o'ylashimcha bu mojaro uzoq cho'zilmasligi mumkin deb agarda agar ukraina vaziyat bilan taqqoslasak ukraina hali ancha cho'zilishi mumkin lekin bu safar bu mojaro balki ko'p vaqtni olmasa kerak bilmadim balki bu illyuziyadir ham hayoldirku bo'layotgan qatliyomni ko'rib mashtablarni ko'rib buni qachon endi ekan qachon tiklash mumkin ekan bu g'azoni umuman g'azoni yo'qotmadikmikin degan xuddiki mana bunaqa fikrlarga ham bordi odamlar lekin urushni urush shaklida ata o'qotish otish yoki boshqa mana bunaqa isroilni o'ziga ham foydali emas manfaatiga to'g'ri kelmasa kerak uzoq davom ettirish va ayniqsa uni orqasida turgan aqshga aqshda hozir saylov yaqinlashyapti baydenni reputatsiyasi reytingi qirq foizga tushib ketdi va bunday bo'lishiga sabablar deb ko'rsatilyapti aynan isroilni qo'llab quvvatlaganligi -qo bo'ldi debd balki bunaqa bo'lmaganda hali baydenni ham reytingi balandroq bo'larmidi deb ya'ni ko'rinib turibdi amerikani o'zida vaziyat juda judayam chigallashyapti va bayden va uning partiyasi deylik va kerak bo'lsa keyin respublikachilar ham bu urushni davom ettirishidan shu ma'noda haligi isroilni orqasdan turib qo'llab quvvatlashga unchalik manfaatdor bo'lmasa kerak va demak isroilni ham ishontirishga tezroq tugatishni urushga va o'zini ham tomonidan qo'llab quvvatlashini cheklab harakat qilishga manimcha intilar va shuni agarda hisobga olsak balki taxmin qilishimiz mumkin uzoq cho'zilmas urushni deb lekin baribir uzoq cho'ziladimi yoki tez tugaydimi baribir oxir oqibat mana xitoy ham aqsh ham rossiya ham o'zimiz ham boshqa yoqdan ham bitta masalani hozir uh, ko'tarib butun xalqaro hamjamiyat muhokama qilyapti baribir o'sha bilan tugaydi demoqchiman ertami kechmi ya'ni falastinga davlat maqomi berilishi rahmat siz yuqorida aytib o'tganingizdek isroilni o'ziga ham qimmatga tushyapti dedingiz urush har bir kuni ikki yuz qirq million dollar degan xabarlar ham chiqdi albatta bu jarayonda farhod akani fikrlariga qo'shilamiz mana ukraina urushi ya'ni ukraina inqirozi qaysidir ma'noda barcha uchun saboq bo'lishi kerakda ya'ni bunchalik mojaroni uzoq davom etishi umuman jahon iqtisodiyotiga ham umuman davlatlarni o'zini iqtisodiyotiga ham ko'p jarayonlarga ta'sir ko'rsatadi va yana bitta holatki aynan mana shu amerika qo'shma shtatlari ham mojaroni tezroq tugatish kerak chunki uni o'zida ham ichki siyosiy vaziyat yoki o'sha iqtisodiyot bilan bog'liq aqshni tashqi qarzlari yoki boshqa masalalar kongress o'zida ham qaysidir ma'noda mana shu masalalada tortishuvlar bor ya'ni boshida kongressni barcha a'zolari ukrainaga vaqtincha to'xtatib turamiz lekin isroilga kechiktirmasdan yordam beramiz lekin boshqa tarafdan olib qaraydigan bo'lsak saylov masalasi bor bu juda muhim masala ya'ni agarda mana shu jo bayden o'zini mana shu jarayondagi ya'ni isroil bilan aynan falastin o'rtasidagi masalalarda o'zini ko'rsata olmasa balki kelajakdagi ya'ni o'sha yigirma to'rtinchi yildagi saylovda uni yutqazish ehtimoli yuqoriroq birinchidan uni kelgan payti ham aynan pandemiya payti hokimiyat kelgan payti iqtisodiy masalala va yana bitta boshqa holat bu jarayonda respublikachilarni pozitsiyasi ham ya. ya'ni aynan mana shu jarayonga tramp birinchi navbatda tramp pozitsiyasi chunki trampni pozitsiyasi ukraina masalasida farqli ya'ni o'sha ya'ni u ko'proq mana shu urushni tugatish va ukrainani sulh tuzishga majbur qilish masalasi uni asosiy vazifasi va bu nuqtai nazardan qaraganda ham amerika qo'shma shtatlari uchun mojaroni tezroq tugatish foydaliroq lekin bitta masala borki brix deymiz g yetti yoki xitoy davlatlarini ko'rsatdik aqsh mana shu mojaroni hal qilish lekin baribir asosiy masala arab davlatlarida ya'ni arab davlatlarida mana shu yakdillik bo'ladigan bo'lsa aynan falastin davlatini tuzish masalasida ya'ni o'sha birinchi navbatda isroil aynan o'sha isroil masalasida saudiyani pozitsiyasi juda muhim agarda saudiya arab davlatlarini birlashtira olsa mana shu jarayonni bitta fikrga mojaroni tugatish ehtimoli yuqori yaqin kunlarda ya'ni yaqin vaqt ichida chunki urush o'ziz aytdingiz ayni mana shu urushni cho'zilishi hech qaysi bir davlat uchun foydali emas hozirgi jarayon aqsh uchun ham isroil uchun ham hozir aytildiki saudiya arabistonning roli haqida to'xtaldi men bu fikrga qo'shilish qiyin aslida chunki bir vaqtlar saudiya arabistoni hattoki amerikaga neft embargosini yetmishinchi yit, yillarda joriy qilgan edi hattoki o'sha kollektiv g'arb bilan amerika dema amerika qo'shma shtatlari bilan ittifoqchilik munosabatlarini juda judayam pastga tushirib yuborgan edi hozir arab dunyosini birlashtirganda ham arab dunyosi baribir isroil bilan demakki amerika qo'shma shtatlari bilan urushish niyati yo'q endi meni nazarimda arab davlatlari va demak e, saudiya arabistonning imkoniyatlari ancha cheklangan lekin bu buyer tarixiy fikrlash borda bugun e, falastin davlatini tashkil qilish imkonsizdir lekin istiqbolda bu narsa borgan sari imkoniyat oshib boraveradi chunki e, isroilning qudrati cheklangan ekanligi anchagina ko'rinib qoldi mana farhod aka yuqorida aytdi baydenning reytingi tushib ketdi deb amerika qo'shma shtatlarida judayam ko'plab sotsiologik tadqiqotlar markazlari bor va oxirgi ma'lumotlarga ko'ra oltmish foizlik amerikaliklar bayden ma'muriyatining tashqi siyosatini qo'llab quvvatlamaydi undan ellik yetti foizi isroilni bir yoqlama qo'llab quvvatlashga juda judayam qarshi ya'ni salbiy munosabatda lekin shu narsani aytish kerakki mana ikkita partiya bor demokratlar va respublikachilar respublikachilar va aynan tramp bu o'ta isroilparast bo'lgan davlat aslida ya'ni tarixan obama ham bayden ham isroilga salbiyroq sovuqroq munosabatda bo'lgan davlat lekin qo'lidan hech narsa kelmayapti chunki ichki amerikani strukturali bir isroilga va yahudiylikka bog'langan joylari bor uni qanchalik qanchaliklbnihoyatda qudratli ya'ni amerikani prezidenti agar istaganida edi uni bir vaqtlar klinton falastin davlatini tuzib ketgan bo'lardi balkim undan oldinroq tuzilgan bo'lishi mumkin edi lekin imkoniyat bugun ya'ni tarixiy jarayonlar borki u narsani tezda qilish yoki u narsani bitta siyosiy markaz bitta siyosiy iroda yoki qudratli bir shaxsning irodasi bilan qilish imkonsizroq bo'ladi rahmat bugungi ya'ni ayni vaqtgacha g'azoda halok bo'lganlar soni o'n to'rt ming nafardan ortdi va achinarlisi ularning asosiy qismlari yosh bolalar va ayollar bugungi tahliliy fikrlaringiz va tashrifingiz uchun rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar